Pandemiya davrida inqirozga qarshi ko'rilayotgan choralar doirasida tadbirkorlik subyektlarining barqaror faoliyat yuritishi uchun ajratilayotgan qator imtiyoz va preferensiyalar o'z samarasini bermoqda. Sanoatda mahalliylashtirish dasturi asosida import o'rnini bosuvchi raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarish korxonalarining barqaror ishlashini ta'minlaydi. Kosonsoy shahridagi sobiq shoyi to'qish fabrikasi negizida tashkil etilgan loyiha qiymati 3 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari bo'lgan AS Group Tex qo'shma korxonasi 2018 da rossiyalik sarmoyadorlar bilan hamkorlikda faoliyat boshlagan edi. Asosan paxta tolasidan momiq sochiq ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mazkur fabrikada 200 ta yangi ish o'rni yaratildi. Dastgohlar Daliya va Germaniya texnologiyasiga asoslangan bo'lib, jahon standarti talabiga to'liq javob beradi. Mahsulotning raqobatga dosh beradigan sifat darajasida tayyorlanayotgani eksport salohiyatini oshirishga imkon berdi. Shu bois ham Markaziy Osiyo, Rossiya, Ukraina va Yevropa bozoriga dadil kirib bordi. Mana bu mahsulot Finlyandiyadagi xaridorlar buyurtmasi asosida ishlab chiqarilmoqda. Sifat asosiy mezonga aylangan korxonada yana bir jihat muhim, ya'ni buyurtmani o'z vaqtida bajarishdir. Tadbirkorlikda asosiy narsa bu sifat va narx. Yaxshi sifat va qulay narx bilan bozorga kirish mumkin. Shuning uchun bizning asosiy maqsadimiz o'zimizni o'zbek milliy mahsulotimiz, paxtamizni ip qilib qayta ishlab chiqarib, o'zimizda tayyor mahsulot ishlab chiqarib kelmoqdamiz. Bu esa nafaqat sifatga, balki narxga ham ta'siri katta. Biz yoshlar hozirgi paytda doim izlanishdamiz. Har kuni bozor o'rganamiz, har kuni har xil xaridorlar bilan, har xil talablarni ko'rib chiqamiz. Nimada mahsulotda kamchiligimiz bor? Nima jihatdan? Logistika bo'yicha qanday jihatda yetkazib berish, qanchalik muddatda tezroq yetkazib berish, qanchalik muddatda shu klientlar shu buyurtmachilarimizni tez va sifatli o'zimiz mahsulotimiz bilan qoniqtirish biz asosiy vazifamiz hisoblanib, shuning uchun har kuni shu ish mobaynida o'zimiz ustimizda ishlab mahsulotni yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Hozirgi paytda barcha texnologiyamiz Yevropa tomon davlatlaridan olib kelingan. Asosan mahsulotni sifatli chiqarishga ancha ko'mak bermoqda. Shuning uchun hozirgi paytga kelib mahsulotni ishlab chiqarish quvvati bir yiliga 2,5 ming tonnaga yetib keldi. Pandemiya nafaqat dunyo, balki O'zbekistonga ham ta'sir qilib kelmoqda. Shuning uchun inqirozdan chiqib ketish uchun ishsiz qolgan ishchilar, odamlar, oilalarga yordam berib kelmoqdamiz. Keyingi yillarda shu O'zbekistonda ancha ko'p, juda ham ko'p islohotlar bo'lib ketdi. Bu o'zgarishlar raqobat bardoshlikni kuchaytirib, odamlarni izlanishga olib bordi. Odamlar qanchalik ko'p izlansa, shunchalik ko'proq yutuqqa erishadi. Shuning uchun oxirgi yillari shu ko'p izlanish natijasida biz o'zbek mahsulotini dunyoga tanitishga maqsad qilganmiz. Shuning uchun masalan oladigan bo'lsak, Rossiyaning o'zida 2 marta g'olib bo'ldik. Endi keyingi maqsadimiz pandemiyadan keyin Germaniyada Heim Textilda ishtirok etmoqchimiz va Germaniya davlatida ham o'z o'rnimizni o'zbek mahsulotini qanchalik sifatliligini ko'rsatish maqsad qilganmiz. Yiliga 2,5 ming tonna mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega mazkur qo'shma korxona taraqqiyot bo'sag'asida xorijning eng samarali texnologiyalari asosida ishlab chiqarish quvvatlarini oshirib, yana yangi ish o'rinlari yaratish maqsad qilingan. O'zbek paxtasidan tayyorlanayotgan sifatli mahsulotlarning dovrug'i jahon bozorida o'ziga xos o'rin egallamoqda. O'tgan yili Rossiyada o'tkazilgan ko'rgazma savdo yarmarkalarida ham e'tiroflarga sazovor bo'ldi. Jahonning nufuzli kompaniyalari mahsulotlar orasida eng yaxshi dizaynerlik ishi uchun nominatsiyasini qo'lga kiritilgani ham fikrimiz dalilidir. 2 yil ketma-ketlikda shu Rossiya Federatsiyasida tekstil bo'yicha xalqaro ko'rgazma bo'lib o'tdi 2018-2019 yilda. 2 marta qatnashgan bo'lsa, 2 martasida ham eng birinchi o'rinni oldi. Bu sertifikatimiz 2018 yilda olingan bo'lib, eng yaxshi dizayn, mahsulot dizayni bo'yicha bizga berilgan. Biz doim izlanishdamiz. Orqada qolib ketmaslik uchun boshqalardan. O'zingiz ham yaxshi bilasiz, raqobat juda ham kuchayib ketmoqda kundan-kun. Shuning uchun kundan-kun boshqa raqobatchilarimizni o'rgangan holda, ularda nima holat, bizda nima holat, o'zimizni kamchiligimizni to'g'rilagan holda shu mahsulotimizni dizaynini yaratdik. Bu esa bizga 2018 yil va 2019 yilda birinchi dizayn bo'yicha birinchi o'rinni egallashimizga ancha yordam berdi. Istiqbolli rejalarimiz shundayki, biz nafaqat momiq sochiq ishlab chiqarish, balki tekstil deganda barcha mahsulotlar, barcha aksessuarlar, ya'ni xalat, yostiq,
ko'rpa, choyshab, tekstilga, xum tekstil deyiladi. Nima kerak bo'lsa, shuni ishlab chiqarishni maqsad qilganmiz. Tumanda to'qimachilik sanoatining rivojlanishida Barkas Tekst mas'uliyati cheklangan jamiyatining hissasi katta. Jar mahallasi hududida faoliyat yuritayotgan yana bir korxona ana shu guruhning o'ziga xos bo'g'inidir. Terra Jar Textile korxonasidagi ish jarayonlari yaxlit bir butunlikni o'zida jamlagan. Aniqrog'i paxta tolasini tayyorlash, to'qish, bo'yash va choklash ishlari bir joyning o'zida amalga oshirilmoqda. Kelgusida har uchala korxona quvvatlari yanada oshiriladi. To'qimachilik klasteri usulida yo'lga qo'yiladigan faoliyat yangi g'oya va tashabbuslarni ro'yobga chiqarish uchun asos bo'ladi. Mazkur hududda farmatsevtika, tibbiy anjomlar, dori-darmon ishlab chiqarish, dorivor o'simliklarni yetishtirish bo'yicha 6 ta yirik loyiha bo'yicha ish olib borilmoqda. 130.9 gektar maydonning 24 gektari qurilish uchun ajratilgan bo'lib, qolgan maydonda plantatsiyalar joylashgan. Blok mahallasi hududidagi Spring Pharmaceutic mas'uliyati cheklangan jamiyati esa dori-darmon ishlab chiqarish bo'yicha faoliyat ko'rsatmoqda. O'tgan yil avgust oyida foydalanishga topshirilgan mazkur korxonada 40 ta yangi ish o'rni yaratilib, 9 turdagi tabletka hamda dori kukunlari tayyorlanmoqda. Xo'sh, farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha salohiyat, tajriba va mahorat qay darajada? Raqobatga bardoshli, import o'rnini bosadigan, ichki bozordagi ehtiyojni qondira oladigan mahsulotlar sifat jihatidan barcha me'yorlarga to'g'ri keladimi? Birinchidan, mamlakatimizda farmatsevtika sohasini rivojlantirish uchun o'ziga xos infratuzilma mavjud. Buyuk bobokalonimiz Abu Ali ibn Sino avlodlari bo'lgan yosh mutaxassislarning bilim salohiyatlari buni isbotlaydi. Faqat jahon me'yorlari talablarga to'la mos keladigan muayyan standartlarga asoslangan texnologiyalar bo'lsa, farmatsevtlarimiz ham o'z tajriba va bilimlarini safarbar qilishsa bas. Shunday ham bo'ldi. Yosh tadbirkor Shokirjon Mamadaliyev bolaligidagi orzusi ro'yobga chiqqandan mamnun. Soha bilan bog'liq faoliyat Shokirjonni farmatsevtika yo'nalishini tanlashga undadi va u oliy ta'lim dargohini bitirdi. 1.7 gektar maydonda loyiha qiymati 14 milliard so'm bo'lgan farmatsevtika fabrikasiga asos soldi. Eng muhim jihati buning uchun oilaviy sarmoyani shu loyihaga tikdi. Mana bir yildirki to'la quvvatlar bilan ish yuritilmoqda. Farmatsevtika sohasiga men qiziqishim yoshligimdan paydo bo'lgan, bolaligimdan bunday korxona, bunday dori ishlab chiqarishdan yo'lga qo'yish orzumdan biri edi va davlatimizda yaratib berilayotgan shart-sharoitlardan foydalanib mana shunday korxonaga hozir mana yo'lga qo'ydik. 40dan oshiq ish o'rni yaratdik va ish mobaynida yana 60 ga yaqin ishchi o'rin yaratish salohiyatiga egamiz. Mahsulotimizda asosiy 8 xil turdagisi import o'rnini bosuvchi dori turlarimizga kiritsak bo'ladi. Hozirgi kunda korxonamiz o'sha dunyodagi mashhur GMP talablariga mos ravishda olib borilyapti va shu sertifikatni olishga harakat qilyapmiz. Mo'tadil iqlim, o'simliklarning dorivor xususiyatlariga egaligi, ilmiy salohiyat va amaliy ko'nikmalar soha rivoji uchun asosdir. Erkin iqtisodiy zona hududida dori vositalari va tibbiy uskunalar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan jami 9 ta obyekt qurilyapti. 7 ta loyiha uchun 10.7 gektar maydon ajratilgan bo'lib, yaqin kelajakda 446 ta ish o'rni yaratiladi. Buning uchun 898 milliard so'm va umumiy qiymati 11 million 150 ming Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdoridagi mablag' sarflanadi.